Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Hozir biz sizlar bilan osh tuzi va moychechakning xususiyatlari haqida fikr yuritamiz. O't o'lanlar, gul hidlari natijasida allergiyalar paydo bo'lishi ko'p holatlarda noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Ba'zan teriga toshma toshsa, ba'zan tez-tez aksa urishga sabab bo'ladi. Bu holatlardan xalos bo'lish uchun quyidagi samarali usullardan foydalanish mumkin. 100 ml issiq suvga 10 gram osh tuzi eritib olinadi va ana shu eritma bilan toshmali teri yuzasi yuviladi. 20 daqiqadan so'ng toza iliq suv bilan chayib tashlanadi. Bu muolaja 1 hafta davomida amalga oshiriladi. Moychechak gullari, qichitqi o't barglari, bo'yi, modaron teng miqdorda olinadi va aralashtiriladi. Shu aralashmadan bir osh qoshiq olib, 250 ml qaynoq suvda damlanadi. 20 daqiqa davomida tindirib qo'yiladi. Bir hafta davomida har kuni shu ichimlikdan 3-4 mahal 50 ml'dan ichib turiladi. Aziz insonlaringiz bilan hamda shifokoringiz bilan maslahatlashing.